O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi topshirig'iga asosan hududlarda yo'l harakati xavfsizligiga oid choralarni tanqidiy ravishda qayta ko'rib chiqish hamda barcha vakolatli davlat idoralari faoliyatiga baho bergan holda ushbu soha darajasini keskin oshirish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'i polkovnik Saidov Olim Choraqulovich boshchiligidagi ishchi guruh tomonidan maqsadli yo'nalishlarni belgilab olish uchun 10 dan ortiq Respublika vazirlik va idoralar vakillaridan iborat tarkibda yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilishda yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlash darajasini ko'tarish bo'yicha yaratilgan infratuzilma va mavjud sharoitlar ahvoli, xavfsiz yo'l indeksi, xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturida belgilangan vazifalar, yo'l harakatini yagona raqamli boshqaruv tizimiga o'tkazish, avariya o'choqlarga barham berish, jamoat transport tizimini yanada yaxshilash, haydovchilarni tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish tizimini o'rganish, bolalar va yoshlar orasida xavfsiz harakatlanish madaniyatini shakllantirish kabi yo'nalishlarni o'rganish belgilab olindi. Shundan so'ng ishchi guruhi jamoat transportini takomillashtirish, aholiga sifatli transport xizmatlarini ko'rsatish yo'nalishida olib borilayotgan ishlarni o'rgandi. O'rganish davomida aholining jamoat transportiga bo'lgan ehtiyojini to'liq qondirish uchun jami 500 ta avtobuslar talab etilayotganligi, hozirgi kunda viloyatda faoliyat olib borayotgan avtokorxonalarda jami 383 ta avtobuslar mavjudligi ko'rildi. Jamoat transportini rivojlantirish, fuqarolarni transport vositalaridan foydalanish chog'ida xavfsizligini ta'minlash masalasiga e'tibor qaratildi. Jarayon Urganch shahri markazida joylashgan Urganch dehqon bozori hududida o'tkazildi. Fuqarolarning jamoat transportidan foydalanish to'g'risidagi fikrlarini o'rganish maqsadida ishchi guruhi haydovchi va yo'lovchilar hamda aholi bilan muloqotda bo'ldi. Nima noqulaylik tug'diradi sizlarga? Bizda qulaylik tug'diradi mana shu ostonobga shu yo'l kirish masalasi. Hem ostonobkalarda durup bo'lmaydi. Yo'l tirband chiqishi girişte. Başka bir tane muammamız yok. Avtobuzda hem mesela yolaç taşıtlardan itiraz yok. Alakoda avtobuz yürek taşıtı koymaksınızda. Bu tamamda turgan yönelisi taksilerdi. Nerede tamamda alakoda ular tursa. Bu yandan fakat özler özü hareketleriniz. Kudu Toşkin şakardını. Aynen maç kuşar misalda bir sınav tarikasında ameliyatı cari koymaksınız. Çünkü makul bize gerek de böyle. Makul. Ishchi guruh tomonidan viloyatda bolalar va yoshlar o'rtasida xavfsiz harakatlanish madaniyatini shakllantirish, yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilish yuzasidan amalga oshirilgan ishlar o'rganildi. Xususan, viloyatda umummilliy dasturga asosan tashkil etilgan yo'l harakati qoidalarini o'rganish sinfxona va maydonchalari jihozlaridan maqsadli foydalanish, targ'ibot materiallaridan to'g'ri foydalanish, umumta'lim maktablarida yo'l harakati qoidalari yosh targ'ibotchisi klublarining faoliyati o'rganildi. Bollar bilan sodir bo'lishi mumkin bo'lgan avtoavariyalarni oldini olish maqsadida maktabimizda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan namunali yo'l harakati qoidalarini o'rgatuvchi jihozlar bilan jihozlangan. Unda svetoforlar, yo'l belgilari, ko'rgazmalar, chorrahalar va kompyuter, televizorlar bilan ta'minlangan. Yuqori sinf o'quvchilaridan yosh targ'ibotchi klubu teşkil etilip bu klubumuzda yukarı sınıf okuyucularını cevap kılganımız. Bu klub özünden kişkine sınıflarına, yolda yürüyüş kaidelerini, piyadala ötüş joylarından ötüşlerini, küçelerde yürüyüş kaidelerini berçesine targıbat etdi, ürget edile. Yukarıda teşkil etilgen yaş targıbatçı klubunun azası kişkine sınıflarına bitteden bir kitilgen. Elbette bu sınıf kanasındaki körgezmeler ve onlardan faydalanış, küçe hareketi kaidelerine rüya kılışını yaşlıgiden onların angege sindirip başta hizmet kıladı. Yo'llarda xavfsizlikni manzilli ta'minlash bo'yicha respublika ishchi guruhining Xorazm viloyatidagi o'rganish ishlari davom etmoqda.